Привет. Я постоянно узнаю о тебе что-то новое и боюсь, вдруг что-то пойдет не так. Помнишь, как мы напились от счастья? Так никогда раньше не было. И обнимались с тобою в парке до утра. Когда я пишу тебе сообщение, я представляю, как ты улыбаешься, и я тебе улыбаюсь в ответ. Странно, такого никогда раньше не было. Вот почему я так плохо сплю, но счастливым быть круче. Но я так рискую, да я просто в панике. Я ведь даже не мечтал о такой любви. Серьезно, я в панике. О-о-о-о. Да я просто в панике. Я не переживу и ко дну пойду, если наша любовь разобьется о скалы, если мы с тобой не сможем начать сначала. Ну привет, я постоянно беспокоюсь о том, как ты там. Ну что за вопрос? Конечно, я думал о нас. Опять вспоминал, как мы напились от счастья. Так никогда раньше не было. И обнимались с тобою в парке до утра. Когда я пишу тебе сообщения, я представляю, как ты улыбаешься, и я тебе улыбаюсь в ответ. Странно, такого никогда раньше не было. Вот почему я так плохо сплю, но счастливым быть круче. Но я рискую, да я просто в панике. Я ведь даже не мечтал о такой любви. Серьезно, я в панике. О-о-о-о. Да я просто в панике. Я не переживу и ко дну пойду, если наша любовь разобьется о скалы, если мы с тобой не сможем начать сначала. Да я просто в панике. Я ведь даже не мечтал о такой любви. Серьезно, я в панике. О-о-о-о. Да я просто в панике. Я не переживу и ко дну пойду, если наша любовь разобьется о скалы, если мы с тобой не сможем начать сначала. Näme? Oýun edýändirin öýdýäňmi? Özüňe mesele gözlemesene ýanmana. Dogryny bilýärkäm allamasana bolmana. Artykmaç akyl gerek däl meni duýmana. Ýa utanýaňmy maňa seňki dogry diýmäne. Oýun edýändirin öýdýäňmi? Hakim seninkiler hakim ya yok hoş geldin. Öt, öt, öt. Buradan muhtemelen ya. Biz içeri çıkalım. Hay, Bitti taşlasın. Kecebe belette o. Bitti gece bedar kan. Kerim kanısız lan. Uçsun lan. Yok yok, uç, uç, uç. Yok yok yok. Lan kırın. Ya bırak da aynı Qo'shqonlar qo'shakarsın, ishing bo'lsin, to'ylarni yaxshi o'tkazsak. O'zaro bo'lsin, ag'ayinlar yaxshi o'tkazdilar. Yalan işte, çıkıp ketyapti. O'chaya bilmayman, o'chaya bilmayman, o'zimizni tilga ham jo'g'atib qo'ydik. Türkiye'ye geldiğinde kallada o'yib qarab Jiyan yaxshimi? Yaxshi, o'zingiz qandaysiz? Yaxshi, xudoga Yaxshimisan, dayanmisan? Qurban qilaman qizim. Yaxshimi? O'xshab turibsan-da. Mayli aytdimmi, tag'in qandaysiz? Solmay. Anladım. Yaxshimisan, salomatmisan? Kulib kelayapman, meni ikki tarafdan. Ham og'ayin, ham xudo, ham hammasi bir tarafdan. Bularni Keng, yoqda keng. Yarim soatdan bo'libdi. Kamera açıldı. Yok mu? Al, alma Oldin qo'yma mı? Qo'y, oshnasi. Allah onda can sağlık birinciden yaşlar baktı olsun nesip olsun. Nesibindeki yıllara oğul aktık toylarına gelir Resulullah'a. Saçımızın bereket artsın. Diğer toy edip biraz onca saçlar kullara. Можно мне тоже? Hayvanatga bormi? Ulkan boshına Baca, baca, можно, bacaga. Yaşlar bağlı olsun. Kirpikleri ok yalca, gözlerime düşye. Bir zat deyip söz ataysa, vakt yanıp pişye. Kirpiklerin ok yalı, gözlerime düşye. Bir zat deyip vakt yanıp pişye. Adacık dursan vakt tanışarız belki. Yine gitsen bar gidiver, sıranı menki. Adacık dursan vakt tanışarız belki. Yine gitsen bar gidiver, sıranı menki. Ay ay ay, bu çağadım ay. Ay ay ay, vah balan bolsun ay. Ay ay ay, bu çağadım ay. Ay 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 vah bolam bo'lsin ay. Hani kuyovning oshnalari? Dilfuzaga ber. Beringlar endi mi? Al al. Yerimiz bilen bile. Az mı? Nazar bakayım da. Öyle halasını qurqmasin endi oshnalari. Yok. Surat alın. Surat alın. Surat alın. Ana qani? Jigit. Kichkina jigit yani. Jumagul, Ha? Görüm. Mayli, mayli, adal surat. Yüzümü alıp gittin arkana tilki. Beni nire varyan sen ayrılmak ki. Arkana tilki. Beni nire varyan sen ayrılmak ki. Anacık durdu sarı tilki. Yine ki. Ana, yaşlılar. Gel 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 gel. Gel gel. Aslaşlar kel komşuda. Allah toy toyga ulaşsın nasip etsin. Man sağ aman barıp kıyamının koşa karısın. Atayına kaynata kaynalarga bir palı olsun. Önü görsün nasip etsin. Toylar toyga ulaşsın. Amin. Sağ aman barıp toyda yapsın. Aytın. Yömüne koşa karısın, mağdur Metin yatsın yeter. Onlar sağ olup sağ olun, sağ olun. Annen gelecek şimdi gel. Sağ aman barıp Seni Baklı Allah için atayına şu kızı uzatmalı. Yaxşı varlar. Sağlıklı olsunlar. Aslaşlar gel, mendirin ne veren. Gel başla kapı olman, gel. Burada uzattığında çılanların altına basa olmayın. Gel başla. İçim duranak. Yeah, şeyde içim duranak. Yeah, çaykanan yalı gacılak. Her kim gelle çaykaya edil gelin yalı tupak. Yeah, yaraya köp yere, yaraya köplere. Köpten almacak ozan senim seret öktele. Keypini köklede, derini dök yere. Korku dödünü instadaki ördöklere. Durma dağa tap, öz yerini tap. Oğlanmalı tap. Taskana kitap, kalınını yap. Dime kara ak, durma kırarak sen. Dime darırak, yukarıda eller yukarıda hemme parmak. Dine şağalın bolgusuz yere baramak. Leppey, leppey, leppey. Bize leppey, leppey, leppey. Leppey dandiya bize leppey. Leppey, leppey, leppey. Bize leppey, leppey, leppey. Leppey dandiya bize leppey. Uzatlar ayan, hemme dadi gör közýädiň asan. Yeah, yıldız bollu fan. Aytalar dinleyenler yadama. Yeah, tapawjak kim bilen, artık ya kim bilen. Yeke ya cem bilen, kıymalı sen dine. Birine görünmek için ya da keyfine. Bu, keyf boşar keyfine. Gör közersine, pırlan tersine. Kıymalı dar koymaz erkine, erkine. Koymaz her kimem kızına kan. Tans etseň aýtam, tans etsem mydam. Durma gadagan, tansdan gowy gan. Bolsana gazan, tansdan gara guşak yedinci dan. Yeah. Leppey, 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 bize leppey, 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 leppey tansiýa bize leppey, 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 bize leppey, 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 leppey tansiýa bize leppey. Bakamedia Show. Selvi, şuny diňläýdä. Okey. Men halamadym. Nädip göwnüme ýarajagyňy men bilemok, bilemok, bilemok. Meniň halajak sözlerimi sen diýeňok, diýeňok, diýeňok. Sen aýdym däl-ä oturyp diňlär ýaly, sen ille bäl-ä ýürege belär ýaly. Ýitiremog-a seni men gözlär ýaly, gowsy çaýlaly, ýüregiň gysmaz ýaly. Hello bonjour, tans etmäne olar ýaltanyp dur. Selbi gelerine garaşyp dur. Nätdi şujagaz ýeri? Okey. Men halamadym. Jaňalanok diýme işim köp men. Horlananok diýme işden gowy men. Seň üçin ýanýa diýme sag bolamok men. Ýagdaýyň gyzykly däl, saňa tebip däl men. Sen aýdym däl-ä oturyp diňlär ýaly. Men açyp berýän sen agyr tarapdan, bär tarapdan. Agam bärden gelin, gelin bärden. Bateka. Bateka, bateka. Ikimiz kaldık. Nerede? Atlasın diyor. Bile sen gir başına. Sen değil ya. Başında var. Yok, hem de yedirin yaptık. Batlı bunlar. Xatınızda siz ağam. Alınızlar üç tane. Alcılar. Da endi. Это я люблю. Qo'sha Если öçürsen kamera. Aga bir mut kameranı öçürüp. Снова я по дворам вышел погулять. Верю, мы с тобою снова встретимся опять. И вот она моя любимая, идет навстречу моя милая. И вот она, любимая, идет навстречу моя милая. Моя джан, şirin can, я тобою пьян. Моя джан, şirin can, я твой губиян. Şirin can, моя джан, я тобою пьян. Ты как цветочек милая. Yok yok, oturur oturur. Qara, azraq o'tirmaysan? Qara. Okan. Jana. Azraqdan qo'ysin. Azraqdan qo'ysin. Azraqdan qo'ysin. Baxtlı olsun. Ata-enasi, qaynona-qaynonalarda vefalı olsun. Həmişə toy deb жүрək. Sağ olun, toy o'tkazaylik. Hakimjonga rahmat, hakim bor. Hakim kız. Sağ ol, yengem ko'p yasha. Baxtli bo'lsin. Последний раз сказала. Ko'rmasa, tiyilmasa. İçi kısqıçı. Aynen. Sen neyim işimden nima o'tasan? Bir oilamni Kelinimizning kuyovi qo'sha qarsin, baxt bo'lsin, qaynona qaynotasi vafoli kelin bo'lsin. Borgan yerda baxt bo'lsin. Toshday qotib qolsin. Hayır. Yürücüğümü alıp gittin alsana senki. Bezenip çık nire varyan sen ayrıyız benki. Alıp gittin alsana senki. Bezenip çık nire varyan sen ayrıyız benki. Anacık dursana vah tanışarız belki. Nire gittin bar gidiver sen anı menki. Anacık dursana vah tanışarız belki. Nire gittin bar gidiver sen anı menki. Ay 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 bu çağadım ay. Ay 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 vah bolan bolşun ay. Ay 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 bu çağadım ay. Ay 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 vah bolan bolşun ay. Kirpikleri ok yalca gözlerime düşye. Bir deyip sen ataysa vakt yanıp pişye. Kirpiklerin ok yalı gözlerime düşye. Bir deyip vakt yanıp pişye. Anacık dursana vakt tanışarız belki. Nire gittin bar gidiver sen anı menki. Anacık dursana vakt tanışarız belki. Nire gittin bar gidiver sen anı menki. Ay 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 bu çağadım ay. Ay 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 vah bolan bolşun ay. Ay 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 bu çağadım ay. Ay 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 vah bolan bolşun ay. Ay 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 bu çağadım ay. Ay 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 vah bolan bolşun ay. Ay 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 bu çağadım ay. Ay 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 vah bolan bolşun ay. Kamerany. Kärden oturaýyk. Boş ýerimize oturyp. Klassdaşım benim, klassdaşlarım. Haklagan yerde otur. Точно знаю, мое солнце, греешь даже когда рядом нет. Но ты всегда смеешься, ты так нежна, мурашки мой ответ. Лепестками мы, а все война. Мне так не хватает здесь тебя. Рисунки на морозе, на стене, и твой любимый запах обо мне. Солнце, выходи, я тебя жду. По глазам любимый наш маршрут. Ожидаю невозможное. Хочу с тобой заснуть, хорошая. Ты точно знаю, мое солнце, греешь даже когда рядом нет. Но ты всегда смеешься, ты так нежна, мурашки мой ответ. Ты точно знаю, мое солнце, греешь даже когда рядом нет. Но ты всегда смеешься, ты так нежна, мурашки мой ответ. На холсте рисую ритм тебя. Ты летишь так ярко за звездой. Твои координаты не со мной, они давно исчезли. Где-то между небом и землей остановлю вселенную, чтобы с тобой кружиться в танце лишь твоей душой. Война даже исчезнет. Точно знаю, мое солнце, греешь даже когда рядом нет. Но ты всегда смеешься, ты так нежна, мурашки мой ответ. Точно знаю, мое солнце, греешь даже когда рядом нет. Но ты всегда смеешься, ты так нежна, мурашки мой ответ. Точно знаю, мое солнце. Katta iltimos. Kelin o'g'limiz turgan holda chiroyli guldiroz qarsalar ostida kechamizning quroli va qurolichasi kelindir kuyovimizni to'y davrasiga ajoyib kuy-nog'alar bilan chorlab qolaylik. Qani ketdik, to'ylar muborak bo'lsin. To'ylar to'y ulashsin. Kechamizning shahzodasi va shahrizodasi davramizda guldiroz qarsak chalgan insonning qo'lida dard ko'rmasin. Katta rahmat hammanglarga. Hurmatli do'stlar, aziz mehmonlar, aziz vatandoshlarim, keling endi urf-odatimizga binoan kelin salomlarga tomosha qilib olaylik. Avvalambor onajon otajonlarga, momo-yu bobolarga, amma xola, amaki tog'alarga, qo'shni og'ayni-yu do'st-yorlarga, aka-ukalarga, opa-singillarga, barchalarga azizlarim salomlar muborak bo'lsin. Toshni gul qilgan, ikki yoshni bir qilgan. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor, avval Xudoga. Sizlarning guldiroz qarsaklaringiz ostida. Sevgining egasi, toza noka shubasi, kelin salom yor yor, qabul aylang qaynonasi, sizga salom yor yor. Otajonlarga muborak bo'lsin. Pullar yig'ib qo'y bergan, sarpoga mashina qo'y bergan, sevgani qonishga qo'y bergan, kelin salom yor yor, qabul aylang qaynonasi, sizga salom yor yor. Qaynotasiga muborak bo'lsin. Rahbar akamizga kelin muborak bo'lsin. Dori steyklar keldi, tiramisu cheesecakelar keldi, amma xolalar keldi, kelin salom yor yor, qabul aylang amma xolalar, sizga salom yor yor. Amma xolalar muborak bo'lsin. Kelin muborak bo'lsin. Qaytmagan, hech narsadan qaytmagan, jiyanni sirini aytmagan, kelin salom yor yor, qabul aylang amaki tog'alar, sizga salom yor yor. Davom ettiramiz. Amaki tog'alar muborak bo'lsin. Kelin salomlar. Ko'zlarida shadidi, tuflilari labuten, Instagramda blogerdek, kelin salom yor yor, qabul aylang qani singillar, sizga salom yor yor. Qayinsingillarga muborak bo'lsin. To'ylar to'yga ulashsin. Qani? Lezginkaga o'ynagan, qizlarga qarashni qo'ymagan, dollar qistirib to'ymagan, kelin salom yor yor, qabul aylang kuya jo'ralar. Kuya jo'ralar, kelinglar, kuya jo'ralar. Qistir qistirlar bilan. Hey! Dilazotdan poylagan, nimaga o'zi deb so'ragan, shpionligin qo'ymagan, kelin salom yor yor, yon qo'shnilar, jon qo'shnilar, sizga salom yor yor. Jon qo'shni, yon qo'shnilar muborak bo'lsin. Kelin salomlar muborak bo'lsin. Joy namozi qo'lida, Makka tillo yo'lida, joy namozi qo'lida, Makka. Guldiroz qarshi chalamiz. Katta rahmat kelin salomlar uchun. Ana endi kelin poshsha marhamat kuyov tomonga qarab olasiz. Jo'rabekka alohida salom qilib qo'yasiz. Yon yo'ldashingiz, sevgan yoringiz, sochin qiyshiq taragan deydi. Har doim vafoli bo'lgan. Yigitlarning sardori, kelin poshshaning xaridori. Kuyov bola Jo'rabekka salom muborak bo'lsin. Guldiroz qarsalar ostida. Rahmat. Jo'rabek ukajonim, endi o'z nomimizdan aziz mehmonlar nomidan iltimos qilamiz. Marhamat, tanlab sevgan yoringizning yuzidagi to'y niqobini ayirsangiz, kelinimizning oy chehralarini ochib qo'ysangiz. Aziz mehmonlar, qarshilar bilan. Hey! Katta rahmat. Rahmat. Hurmatli do'stlar, aziz mehmonlar, endi bugungi baxtli yoshlarimiz hayajondan ushbu oqshom ilk qadamlarini turmushga qo'yayotgan baxtli kelindir kuyovimiz. Sizlar hamda bizlar uchun atagan raqs dasturlari bor ekan. Kelinglar, davramizni ozgina kengroq ochaylik. Yoshlarimizni baxt soziga, vals soziga chorlab qolamiz. Родные мои, для молодоженов белый танец. Желаем успехов, самого лучшего. Ko'rganingiz har doim to'ydan, bazmu jamshiddan bo'lsin. L'âme en peine, il vit par la peine. Il attend de cette photo d'antan. Il n'est pas fou, il y croit c'est tout. Il la voit partout, il attend debout. Une rose à la main, à part elle, il n'attend rien. Rien autour n'a de sens et derrière. l'eau, le regard. Yoshlar baxtli bo'ling, to'y ham boramiz. Il est seul et il part souvent. Il n'est pas fou, il aime, c'est tout. Il la voit partout, il attend debout, debout, une rose à la main. Non, non, plus rien ne le retient. Dans sa love story, dans sa love story, dans sa love story, sa love story. Prends ma main, promets-moi que tout ira bien. Serre-moi fort, près de toi je rêve encore. Oui, oui, je veux rester, mais je ne sais plus aimer. J'ai été trop bête. Je t'en prie, arrête, arrête, comme je regrette. Non, je ne voulais pas tout ça. Je serai riche et je t'offrirai tout mon or. Si tu t'en fiches, je t'attendrai sur le port. Et si tu m'ignores, je t'offrirai mon dernier souffle de vie. Dans ma love story, dans ma love story, dans ma love story, ma love story. Une bougie peut illuminer la nuit. Un sourire peut bâtir tout un empire. Il y a toi, il y a moi, personne n'y croit, mais l'amour fait d'un fou un roi. Et si tu m'ignores, je me battrai encore et encore. Gulduros qarsak chalamiz va kelindir kuyovimizni raqslari uchun mingta sammo katta rahmatlarni bayon etamiz. Ana endi yoshlarimizni o'zlari uchun tanlangan to'y dasturxoniga taklif etamiz. Mana ketdik. Assalomu alaykum, hurmatli xonimlar va janoblar. Bugungi visol kechamizga o'zlarining yaxshi niyatlari ila, yaxshi hislatlari ila qadami ranjida qilgan baxtibor baxtiyor insonlar xush kelibsizlar deymiz. Qadamlaringizga hasanotlar bo'lsin deb qolamiz. Yana bir marotaba assalomu alaykum xonimlar va janoblar, nurdan nuron yotoqxonlarimiz va mehrlari daryo onajonlar. Va chiroyli opa singillarimiz, zabardast bahodir aka-ukalarimiz. Avlodimizning davomchilari, aziz farzandlarimiz va barcha mehmonlarimizga, Turkmaniston xalqimga, aziz vatandoshlarimga, barchalarga ming ta'zimlarni bajo aylab azlarim assalomu alaykum deb qolamiz. Xush kelibsiz, xushvaqt bo'ling. Hamisha hamma vaqt bo'ling. To'lib to'kilmang, olib oldirmang, ilohim xataringizdan kam bo'lmang. Har bir insonga mana shunaqa ezgu kunlarni, to'y va tantanalarni Allohim nasib aylagan bo'lsin. Elimizdan, xalqimizdan hech qachon ezgu kunlar, bazmi jamshidlar arimasin. Hurmatli do'stlar, aziz mehmonlar, mana ushbu oqshom ko'rib turishingizdek, o'zining yaxshi xislatlari, o'zining yaxshi fazilatlari bilan elimizda, xalqimizda katta ot obro'yidan foydalanib kelayotgan akamiz, Rahmon akamiz hamda rahmatli yangamiz Bag'dagul yangamizning fayzli oilasida, fayzli barakatli dasturxonda katta to'y tantananing bazmi jamshidning guvohi bo'lib turibmiz. Ya'ni ular jondan shirin bo'lgan farzandlari Jo'rabek, qolaversa ularning shu kundan boshlab umr o'rtog'i bo'lajak go'zal va betakror kelinimiz, go'zal kelinimizning bad visol kechalarini nishonlar ekanlar, yoshlarimizga omad va sihat salomatlik, hamisha har doim yo'llari farovon bo'lib, hayotlarida baxtli baxtiyor bo'lmoqni tilagan holda, avvalambor kelinimizning ham mehribon adajonisi Abdurasul akamiz hamda Qizlargul yangamizga farzand to'ylar muborak bo'lsin, kuyov muborak bo'lsin deymiz. Bugungi oqshomimizga to'yboshchilik zimmasini o'z boshiga olgan to'yboshimiz bor. Hammamiz bilamiz, xalqimizda shunaqa odat bor. To'y qilsak ham, yaxshi niyat qilsak ham avvalambor bor keksalarimizning duolari bilan boshlaymiz. Bugungi oqshomimizga to'yboshchilik zimmasini o'z boshiga olgan Shirboy bo'lalari ustoz davramizda bor ekanlar. Shirboy bo'lalarini davramizga chorlaymiz. Mana shu keksa insonimizning dil izhorlari, samimiy tilaklarini eshitamiz hamda iltimos qilamiz. Bugungi oqshomimizni Bismillahir-Rahmanir-Rahim deya boshlab bermoqlarini so'rab qolamiz. To'y kuni aytilgan tilaklar yaxshi. Munavvar qalbimiz quvonchga to'lsin. Bo'lgaysiz hayotning muazzam naqshi. Nikoh to'ylaringiz muborak bo'lsin. Assalomu alaykum aka, keling. Xush kelibsiz, to'ydan muborak bo'lsin, boshingiz omon, davlatingiz ziyoda bo'lsin. Ilohim sizni ham farzandlaringizga mana shunaqa ezgu kunlarni, to'y tantanalarni Allohim nasib aylagan bo'lsin. Marhamat akajon, yaxshi niyatlar bilan. Guldiroz qarshi chalamiz akamizga rahmat. To'yboshimiz boshingiz omon, davlatingiz ziyoda bo'lsin. Ana endi kechamizning yoshlari, kechamizning qiroli va qirolichasi Jo'rabek hamda Go'zal kelinimiz o'zingiz uchun tayyorlangan to'y dasturxonida o'tirib bilasizlar, noz ne'matlardan dod bilasizlar. O'tiringlar yoshlar, bugungi oqshom sizlarniki, to'y sizniki. Qolaversa, kelajakki baxtli, baxtiyor hayot sizniki. Oila aslida muqaddas dargoh. Poklar qadam bosar ostonasiga, ne-ne taqdirlarni bog'laydi nikoh. Umrini yozib qo'yib peshonasiga. Qo'llariga taqilgan tillo uzuklar, totuv yashashning sirli muhridir. Dunyoni ardilar, oltin beshiklar, ota-ona baxti mehridir. Ish ko'shki sultoni malikasiday umr kechirmoqqa qiling ahd paymon. Boshlar uzra sochsin nurun quyosh oy, sizga saroy bo'lsin yulduz osmon. Hurmatli do'stlar, aziz mehmonlar, endi familiyaga to'y mobaynida yoqimli ishtaha, yaxshi kayfiyatlarni tilab, navbatni buyurmalarga, sara qo'shiqlarga beramiz. Avvalambor bugungi kechamizni necha yillarga esdalik qoldiradigan video muhandislarimiz, bugungi oqshomimizni tarixiy voqeaga aylantiradigan Atam Production studiyasining ajoyib video muhandislari xizmatingizga o'tirdilar. Hamda bugungi oqshomimizni, to'y tantanamizni chiroyga chiroy, fayziga fayz qo'shish uchun, ajoyib taronalarni sizlarga tarannum etish uchun qo'llari ko'ksida shay turgan xushovoz xonandamiz, elimizning, xalqimizning bulbuli, bulbul nafas xonanda, o'z sohasining yorqin yulduzi, o'z sohasining zo'r mutaxassisi Shobahram Umbarov va Shobahram Umbarovning ijodiy guruhi xizmatingizga o'tiribdilar. Yonlarda ham nafaslari iste'dodli xonandamiz, ustozim, serqirra ijod sohibi, o'z sohasining yaxshi mutaxassisi, necha insonlarimizning mehr-muhabbatiga sazovor bo'lgan Sayaraxon Eshtemirova ajoyib taronalarni sizlarga tarannum etar ekan, to'y tantanamizni chiroyli hamda shodiyona o'tishiga mana biz kafil o'tamiz. Albatta azizlarim, bugungi oqshomimizda sizlardan faqat yaxshi kayfiyat, chiroyli raqslar bo'lsa, hammalarga omad va sihat salomatlik tilab qolamiz. Hech qachon aziz do'stlarim, yuzingizdan kulgu, chehrangizdan esa tabassumlar arimasin deymiz. Kechalarda oy ham to'lin to'lin, sevgi azoblari buncha shirin shirin. Tomdim tomchilari. Kuylasam yurakdan ketgay g'uborim, Talpinganim sari ortar xumorim. Tunlar oyga boqib yig'lar Alisher, Oy yig'lasa meni esla nigorim. Sog'indim, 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 seni sog'indim. Sog'indim, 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 juda sog'indim. Nigohim ilinib suratingga yor. Izlayman seni har zamon, Qarib oqshomlar tomon, Faslimda to'la xazon. Sog'indingmi meni sen ham? Bilsam topardim marham, Kelsang bir bor ko'rsam. Yuraginamni tilma, unutdim dema, Og'ir bo'lsa ham rostingni so'zla. Har nafasingni sezay, o'ngimda ko'ray, Kelgin jonginam, yaqining bo'lay. Men o'ylab beqaror qilay, Dardimni kimga aytay, Qanday gumonga boray? Ikkilandim, yo'q aniq yo'l, Kel ohu yonimda bo'l, Iqror tut qo'limga qo'l. Yuraginamni tilma, unutdim dema, Og'ir bo'lsa ham rostingni so'zla. Har nafasingni sezay, o'ngimda ko'ray, Kelgin jonginam, yaqining bo'lay. To'ylar muborak bo'lsin, yoshlar. Oyun qildim dunyoni, onam qadrin bilmadim, bildim hamma baloni, onam qadrin bilmadim. Mehr ulug' sarvaram, so'zlari asal bu qand, jonim jonimga payvand, onam qadrini bilmadim. Goh yig'lasa kuldim men, yurak bag'rim kirdim men, zor qadrini bildim men, onam qadrini bilmadim. Bilmadim men. Xushomadlarga aldanib ulfatlarga onam qadrini bilmadim. Ishim qilib bahona, do'stlar bilan choyxona, men nomard, men devona, onam qadrini bilmadim. Dunyoda ko'p xatirim, pullarni ko'p topdim, molni dunyo topdim, onam qadrini bilmadim. Bilmadim men, bilmadim, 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 onam qadrini bilmadim. O'yin bildim dunyoni, onam qadrini bilmadim. Ko'rdim hamma baloni, onam qadrini bilmadim. Bilmadim men, bilmadim, onam qadrini bilmadim. Bilmadim men, bilmadim, onam qadrini bilmadim. Onam qadrini bilmadim. Davom ettiramiz, to'ydan boramiz. Hey! Qani! Ha! Sa! Turibman qaddim qilib, g'urur tog' soyasida, yuribman davrim surib, dadamni soyasida. Ravonaman yo'llarim, gulzorim sollarim, ko'kka yetar qo'llarim, dadamni soyasida. Dushmanga xor bo'lmadim, do'stlarga zor bo'lmadim, yashadim hech solmadim, dadamni soyasida. Dushmanga xor bo'lmadim, do'stlarga zor bo'lmadim, yashadim hech solmadim, dadamni soyasida. Dadamni soyasida, dadamni soyasida, yuribman davrim surib, dadamni soyasida. Dadamni soyasida, dadamni soyasida, yuribman davrim surib, dadamni soyasida. Tiriklig'i davlatim, osh pishirib savlatim, onam mening jannatim, dadamni soyasida. Tirikligi davlatim, osh pishirib savlatim, onam mening jannatim, dadamni soyasida. Dushmanga xor bo'lmadim, do'stlarga zor bo'lmadim, yashadim hech solmadim, dadamni soyasida. Dadamni soyasida, dadamni soyasida, yuribman davrim surib, dadamni soyasida. Dadamni soyasida, dadamni soyasida, yuribman davrim surib, dadamni soyasida. Hey! Qani! Davom ettiramiz, afzal. Yashab qo'rqamasni, ortidan sen go'rga olasan. Suyganning ko'ngling aytar, olirsan hayvondan batar. Menga berishmagan gul, endi kamollar senda. Ko'zmunchog'i qo'lingdagi, ko'zmunchog'ing uzilibdi. Negadir shu kunlarda hayollaring buzilibdi. Tanlovlarga to'ymading, meni ham bir o'ylading. Sovg'a qilgan ko'zmunchog'im boy qo'ynida o'ynading. Ishli boyning tillosiga, 3-4 kunlik yallosiga, hayolilar vafo qilar, o'zi sevgan shaydosiga. Tanlovlarga to'ymading, meni ham bir o'ylading. Sovg'a qilgan ko'zmunchog'im boy qo'ynida o'ynading. Yoshlar baxtli bo'ling. Senga bo'lgan ximorim alda, sovuq tunga qarab og'indim. Bilsa yurak qilmasa talab, bugun seni juda sog'indim. Hasratingga dengizlar guvoh, osmondagi yulduzlar guvoh. Sog'inishim bo'lsa-da gunoh, bugun seni juda sog'indim. Hadi davom etamiz. Sog'indim visolingni, sog'indim jamolingni, sog'indim hayolingni, hayolingni, sog'indim, sog'indim visolingni, sog'indim jamolingni, sog'indim hayolingni, hayolingni, sog'indim. Hadi yaxshi. Arzingni hech qo'ymasang ham, azagimga ko'p o'ynasang ham, qonim ichib hech qo'ymasang ham, bugun seni juda sog'indim. Go'zalligingga kaligingni, sevdasan telbaligingni, hatto o'sha qaysarligingni, bugun seni juda sog'indim. Sog'indim visolingni, sog'indim jamolingni, sog'indim hayolingni, hayolingni, sog'indim, sog'indim visolingni, sog'indim jamolingni, sog'indim hayolingni, hayolingni, sog'indim. Hadi. Hey. Yoshlar uchun yangi qarorlar. Endi Kamchiliklar yo'q, hammasi yaxshi yetarli. Kamchiliklar biz qaraydi, to'ychilik va to'ychilik. Yaxshi niyatda to'ylar qildik, mehmon bo'ldik, to'ychilik. Yor, yor, yorale, yor, yoringdan o'g'ile. Kasb-shunlar mu'min o'g'li, to'ylaringdan o'g'ile. Yor, yor, yorale, to'ylar bo'lsin muborak. Qistir, qistir shartimiz, to'ylar bo'lsin chiroyli. Yor, yor, bo'lsin muborak. Kasb-shunlar o'g'li, o'g'li, to'ylaringdan o'g'ile. Yor, yor, o'g'li, kasb-shunlar muborak. To'ylar qilgan o'zbegimdan o'g'ile. Hadi yaxshi o'ynaymiz. Yollar qanday tabriklarimiz quloqqa bersin. Foyzi barakalla. Jo'rabek, baxtli bo'ling. Hammanglar davramizga chorlaymiz. Qani? Hey, hey, hey. Ketdik. Yurak, yurak, unga shu edi kerak, kerak, kerak. Yolg'izam ketdi, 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 orzusiga yetdi, yetdi, yetdi. O'ylama yurak, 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 unga shu edi kerak, kerak, kerak. Qashqadaryo, Surxondaryo tomondan mana qizlar gap atadi yamonda. Xorazmdan salom aytdim salomda, qo'shiq aytib keldim sizlar tomonga. Qashqadaryo, Surxondaryo tomondan mana qizlar gap atadi yamonda. Xorazmdan salom aytdim salomda, qo'shiq Uchrasholmay qiynalamiz, sevganimiz ayta olmasak, do'stlar qachon uylanamiz? Aylanamiz, o'rgulamiz, uchrasholmay qiynalamiz, o'ylarimiz yetib qolgan, do'stim qachon uylanamiz? Otajonim, men o'yladim, sizni juda ko'p qiynadim, sochilikka borib bering, kunlarni men tanladim. Otajonim, men o'yladim, sizni juda ko'p qiynadim, sochilikka borib bering, kunlarni men tanladim. Aylanamiz, o'rgulamiz, uchrasholmay qiynalamiz, o'ylarimiz yetib qolgan, do'stim qachon uylanamiz? Aylanamiz, o'rgulamiz, uchrasholmay qiynalamiz, o'ylarimiz yetib qolgan, do'stim qachon uylanamiz? O'tdi yoshlik davri surib, to'y qilaylik, o'ynab kulib, yor yor ayting qishlog'imda, o'ylanganim qaysini bilib. O'tdi yoshlik davri surib, to'y qilaylik, o'ynab kulib, yor yor ayting qishlog'imda, o'ylanganim qaysini bilib. Aylanamiz, o'rgulamiz, uchrasholmay qiynalamiz, o'ylarimiz yetib qolgan, do'stim qachon uylanamiz? Aylanamiz, o'rgulamiz, uchrasholmay qiynalamiz, o'ylarimiz yetib qolgan, do'stim qachon uylanamiz? Aylanamiz, o'rgulamiz, aylanamiz, so'zlar aytolmay, jilmayib turaveramiz, uylanamiz, turaveramiz, shensiz biz qolamiz, hech o'ylamaymiz. Aylanamiz, o'rgulamiz, uchrasholmay qiynalamiz, o'ylarimiz yetib qolgan, do'stim qachon uylanamiz? Aylanamiz, o'rgulamiz, uchrasholmay qiynalamiz, o'ylarimiz yetib qolgan, do'stim qachon uylanamiz? taronalar, sho'x sadolar bilan ushbu oqshomimizni davom ettiramiz. To'y to'ydan bo'lsin deymiz, to'yda to'yga ulashsin deymiz. Shunda to'y sohibi sohibalaridan prizlar bor. Mana shu priz qo'ygan insonlarni e'lon etamiz. Sovrindor egalari bo'lgan opa-singil, aka-ukalar, sizlarni davramizga chaqiramiz. Xudo xolasa bugungi oqshom yaxshi prizlarni olib ketasizlar. Vaqt oling akam, vaqtimiz saqlamazdan davramizga kelinglar. Ustozim Sayropam priz sovrindorlarini to'y davrasida e'lon etadilar. Mana shu davramizda yosh o'ynagan Ravshan aka, to'yli Nargiza bo'lasi, Gulmirzo akamiz, Gulshirin opamiz, Oyqurbon opamiz, Barno opamiz, Shuhrat Sheroli akalarimizni davramizga taklif qilib qolamiz. Marhamat, nomi tutilganlar to'y davrasiga kelsanglar, ajoyib sozlar ostida bugungi priz sovrindorlarini to'y davrasida tutib qolamiz. Ushbu oqshomda to'y tantanamizda olgan prizlaringiz muborak bo'lsin deymiz. Qani ketdik, ajoyib sozlar bilan to'ylar muborak bo'lsin, to'ylar to'yga ulashsin deymiz. Yaxshi kunlar har kimga hamroh bo'lsin. Elimizdan, xalqimizdan hech qachon ezgu kunlar ayrimasin. Kelinglar, nomi tutilganlar. Egalar bor. Ro'shin do'stlarini ardından 100 lira priz qo'yildi. Ro'shinchik, spasiba inim. Oshing amon davlating ziyoda bo'lsin. Bugungi oqshomimizda omad tansidan mehmonlarimizning sovg'a serpaylarini marhamat ustoz. Mana shu yerda kelin kuyovlarni tabriklashga so'z navbati kelinoyimizning Jumagul xalasi bor ekan. Davramizga keling, Jumagul xalasi hamda Rasulning ammasi Rejabgul opamiz bor ekan. Kelinoyimizning ota-onasiga sovg'alari bor ekan. Kelingizlar. Orzuli dunyoda orzuli sarobi armonni bir chetga surib, yuragingiz yayrab, labingiz kulib, yashang bu dunyoda eng baxtli bo'lib. Yaxshi niyatlar uchun bitta ko'taramiz qarsak mana shoximizga. Kelinglar, bugungi priz sovrindorlar xolaversa sovg'a sarpoylarga opamizdan sarpoylar bor ekan, ajoyib so'zlar bilan qo'llab-quvvatlaymiz. Xolalarga katta rahmat. Sarpoy kiyadiganlar to'y davrasi sizga muntazir. Kelingizlar. Kelinoyimiz otasi bilan onasi kelingizlar. Kelinimizning mehribon adalari hamda oyijonlari to'y davrasi sizga muntazir. Hey! Sog' bo'ling, Jumagul opa. Kelinimizning otalari hamda onajonlari. Abdurasul aka muborak bo'lsin. Qizlar qo'ygan muborak bo'lsin, to'ylar muborak bo'lsin. Ilohim yaxshi kunlarni ko'rib, farzandlaringiz huzur halovatli bo'lishini nasib aylasin. Keling, kelinoyimizning Jumagul xalasi. Xolam keldi, Guldolam keldi dedi. Assalomu alaykum opajon, xush kelibsiz. To'ylar muborak bo'lsin. Farzandlaringizga nasib qilsin inshaalloh yaxshi kunlarini. qo'yishga ijozat beramiz. Qani! Ha! Muborak bo'lsin. Rahmat. Yaxshi niyat aytadigan mehmonlarimiz bo'lsalar, iltimos, bemalol uyalmasdan, tortinmasdan kelinglar davramizga. Xolalar, ammalar, opa, uka, aka, singillar, prizlaringizni, sovg'a sarmoyalaringizni beringlar. Undan keyin Xudo xohlasa biz ajoyib taronalar bilan to'y tantanamizni to'xtatmasdan oxirigacha Shohbahrom Muborak hamda Sayroxon Eshtimirovaning ajoyib taronalar bilan kechamizni davom ettiramiz. Ikki yosh sevishgan baxtli bo'lishsin. Muhabbati mangu ahli bo'lishsin. Do'stu qadrdonga elga vafodor, omadli sevarsan taxtli bo'lishsin. Hurmatli do'stlar, aziz mehmonlar, kechamiz davom etadi. Demak, hammanglarga omad, baxt, yaxshi kunlar tilab qolamiz. Ezgu kunlardan, mana shunaqa baxtli kunlardan hech qachon arimasin deymiz. Opajonlarim, kelinglar, uyalmasdan, tortinmasdan, yaxshi niyatlarga, samimiy tilaklarga bugungi oqshom sarpo bilan kelgan mehmonlarimiz. Kelinoyimizning ota-onasini, kuyovturamizning akalari bor ekan davramizda, kelingizlar. Sovg'alari bor ekan sizlarga. Sarpoda kelingizlar. Kelinoyimizning ota-onasi, kuyovturamizning akalari bor ekan davramizda. Jo'rabek do'stimizning, kuyov bolamizning akalari, kelinimizning onajonisi, adajonisi, marhamat davramizga sovg'a sarpoylar bor ekan siz uchun. Qani ketdi, ajoyib so'zlar bilan qo'llab-quvvatlaymiz. Sarpo kiydirish marosimiga navbatni beramiz. Yaxshi kunlarni ko'rish har kimga nasib aylasin. Elimizdan, xalqimizdan hech qachon ezgu tillar arimasin. Qani! Muborak bo'lsin. Yaxshi baxtli bo'ling. Rahmat. Hurmatli do'stlar, mana shu yerda Germaniyadan Oltiboy do'stimiz Seyit ukamizga iltimos qilib, Seyitbek keling. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Bitta sovg'a tariqasida ajoyib taronalarni ijro etib berib qayting deb iltimos qildilar. Bugun Seyitbek ajoyib taronalarni ijro etadilar. Undan keyin Shohbahrom Muborak, qolaversa Sayroxon Eshtimirova sizlarning xizmatingizda bo'ladi. Shu yerda prizlarimiz borlar. Chiroyli o'ynaganlarga Xudo xohlasa to'yimizning oxirigacha yetirib beramiz. Qani ketdik Seyitbek. Brat X. Production. Sana bir çalışandı, kulumda sürekli hemşersin. Bu maya Kimga siymayman Esimdan chiqmading sen hecham Bu so'z armon ukama chechan Ko'zima o'tma darman ekan O'tirak gapmas hammasi chin O'ylama ansat menda yaqin Xabarim yo'q hech bir zatdan Jur'atda cho'zsa cho'kmaydi au Armonga to'la hayotimda Har musulmon yuragimda Endi seni ko'rmasam Siymay ketdim charshanba Sog'inib men da Qo'limda suratning hapshasi Umayla ketdim men seni Yuragim ko'r, qulog'im sho'x Maldonli shaharimda Bir sen bor eding ko'z oldimda Ishonmading sen saharamda Huzurim chetmagan baharimda Maldonli shaharimda Orzum sen armonimda Senga jetmay men tog'amda Chorshanbada pog'onimda Maldonli shaharimda Bir sen bor eding ko'z oldimda Ishonmading sen saharamda Huzurim chetmagan baharimda Maldonli shaharimda Orzum sen armonimda Senga jetmay men tog'amda Chorshanbada pog'onimda. Katta rahmat Guldiroz qarsak chalamizda. Спасибо, братишка, rahmat. Ijodingizga barakat bersin. Xalqimiz xizmatdan hormang, charchamang. Kechamiz to'y tantanamiz davom etmoqda. Turk misafirlar. Türk misafirler, selamun aleyküm, hoş geldiniz. Sizin hem evinize abim. Böyle bir mutluluklara, düğünlere, çok güzel günleri Allah'ım nasip eylesin. Bizde böyle bir destur var. Misafirler dans yapacak ve size hediye verecek. Demek şimdi dansa çıkacaksınız. Sizin için özel şarkıları söyleyeceğiz. Olur mu baba? Olmaz değil mi? Demek qarsak chalamizlar Türk misafirlerimizga bu alkışlar size gelsin. Davom ettiramiz azizlar, kechamiz ajoyib taronalar, sho'x sadolar bilan davom etadi. Qani? İp attım ucu kaldı da kararda gücü kaldı. İp attım ucu kaldı da kararda gücü kaldı. Ben sevdim eller aldı, içimde acı doldu. Ben sevdim eller aldı da içimde acı kaldı. Ankara'nın bağlarda büklüm bütün yolları. Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum bunları. Ankara'nın bağlarda büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum bunları. Ketma yonimdan ey dildor, dildor. Kechalari bedor, uyqusizlikdan bo'lib qoldim bemor. Man bemor. Azor berdi jonima, naqadar kelmadi holima. Yoki sengani bormidi bormi? Naqadar ish qilmadi bormi? Hali hali alam olaman, man bitta gapli bo'laman. Yo bo'lib o'zim bo'laman. Voy asalim guli, ko'ylaklari guli, salla tukib yoningdaman, yoring bo'lib yuring. Ay ay guli, voy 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 guli, oshiqlaring ichida bitta o'zim yoring guli. So'zlarimga quloq solginday bir bas, oy bir bas. Emas edi havas, kamina salimday bola emas, emas, emas. Azor berdi jonima, naqadar kelmadi holima. Yoki sengani bormi gumonima, naqadar ish qilmadi bormi? Hali hali alam olaman, man bitta gapli bo'laman. Yo bo'lib olib o'zim bo'laman. Voy asalim guli, ko'ylaklari guli, salla tukib yoningdaman, yoring bo'lib yuring. Ay ay guli, voy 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 guli, oshiqlaring ichida bitta o'zim yoring guli. Yuragimni yesing, qolib turgan ash ash, birovsiz aylaydi mashhurni bas bas. Yuragimni yesing, qolib turgan ash ash, birovsiz aylaydi mashhurni bas bas. Sog'inib qolsin desang, sog'inib qolsin desang, qolib qolsin desang, yozib qolsin desang, endi meni yuragimda o'lib qolsin desang. Yuragimni yesing, qolib turgan ash ash, birovsiz aylaydi mashhurni bas bas. Ko'rinmaysan o'sha ko'p ko'zlaringda yosh yosh, ortiq ko'rinmay seni o'zga dunyo ras ras. Muhabbatga kutdim, bilmadim ne yutundum, bilmadim ne yutundum. Meni qanday barguna, dog'larimga barguna, men haqimda yetim yuragimda bilmay. Yuragimdan esagim qarab turgan ash ash, birovsiz aydayin mashhurni bas bas. Yuragimdan esagim qarab turgan ash ash, birovsiz aydayin mashhurni bas bas. Zordan zor ham o'ylandi, qarzi bor ham o'ylandi, hamma cho'ra uylandi, men qachon uylanaman? Zordan zor ham o'ylandi, qarzi bor ham uylandi, hamma cho'ra uylandi, men qachon uylanaman? Sherim hali chalasi bor, bertengilar bolasi bor, oshnalarda ikkitalar bor, men qachon uylanaman? Sherim hali chalasi bor, men tengilar bolasi bor, oshnalarda ikkitalar bor, men qachon uylanaman? Zo'rdan zo'r ham uylandi, qarzi bor ham uylandi, hamma jo'ram uylandi, men qachon uylanaman? Zo'rdan zo'r ham uylandi, qarzi bor ham uylandi, hamma jo'ram uylandi, men qachon uylanaman? Zeriksan ko'cha ko'yda, man o'zim aylanaman. Jonga tegdim bo'ydoqlik, men qachon Qizsin mashallah. Maşallah. Yüzüme O'yganchasiga bu orzu havas, haqiqiy sevgi keyin bo'larkan. Qirmizi olma shirin bo'larkan, yarim oy bir kun to'lib bo'larkan. O'yganchasiga bu orzu havas, haqiqiy sevgi keyin bo'larkan. topdi degan insonlarimizni. Hurmatli do'stlar, boya va'da berganimizdek priz qo'shilish marosimiga davom ettiramiz. Shu yerda ustozim yana bir marotaba bugungi oqshomimizda sovrinlarga ega bo'lgan aziz qadrdon mehmonlarimizni e'lon etadilar. Marhamat. Mana shu yerda Zafar bo'lasi tomonidan 100 lira o'rtaga prizga qo'yildi. Mana shuni Zarinaxon bilan Daryagul singlimizga topshirib qo'yamiz. Hamda kuyov jo'ralarimiz uchun 400-200 lira priz qo'yildi. Shularni ham topshirib qo'yamiz. Hamda davramizda yaxshi o'ynagan Tanya opamiz, Shuhrat ukamiz, Jumagul singlimiz, Bibi singlimiz, Sherali ukamiz, kuyov jo'ralarimiz bor, Bobomurod, Boymurod, Arslan, Aziz, Nuri, hamda yaxshi o'ynagan o'yinchilardan Turg'un, yana bitta Arslan, Alimaxon, Zulfiraxon singlimizlarni, Jasur, Lochin singlimizni, Ro'zimurod, Farruh, Gulchehra, Gulcha singillarimizni keng davramizni chorlab qo'yamiz aziz. Kelinglar, kuyov jo'ralar, nomi tutilganlar hammanglar kelinglar. Mana shu yerda Farruh ukam uchun bitta ajoyib o'ynab berdi. Ezgilar. Prizlaringiz muborak bo'lsin. Ahmedni Farruh oshnasi, Ahmedbekning zarif oshnalari uchun bugun xususan alohida bitta qo'shiq aytib beramiz. Hamda bitta davramizga tushib o'ynasalar, bugungi oqshomimizga ajoyib nur taratsalar. Undan keyin Xudo xolasa azizlar to'rt kesish marosimiga navbatni beramiz. Shohruh aka marhamat, Farruhbek hamda Zarif ukalarimiz uchun bitta ajoyib o'ylovlar. Bunyoddan Xorazm navolari ostida ajoyib taronalarni iltimos qildilar. To'ylar to'ylashdi, to'ylar bor bo'lsin. Undan keyin to'rt kesish marosimiga navbat beramiz. Pastay hazm bo'layapman, Venus Delsalom Personal. Ketdi, to'ylar bo'laylik, to'ylar to'ylashsin deymiz. Farruh aka, bu sening ishin ekan. Keyfiyete götüreyim, lezgide şuhra. bersin. Marhamat Jo'rabek, bitta davrimizga kelinglar. Bugungi kechamiz, bugungi oqshominglarni eng bir chiroyli, shodiyon, shirin onlari yetib keldi. Ya'ni azizlarim, yoshlarimiz uchun to'rt kesish marosimiga navbatni berar ekanmiz. Yana bir marotaba Jo'rabek Go'zalaxon omadingdan bersin. Shunaqa bir-biringizni sevingki, har doim baxtingizga yaqin insonlaringiz bo'lsin. Jo'rabek do'stim, Qo'chqordek o'g'il, Parizodadek qizlarni Allohim nasib aylasin. Ukajonim, ro'zg'or tervatish sanga, beshik tervatish kelinga bo'lsin. Topganing to'yga bersin uka. Bir tiyin pora topsang ham, pul, rizq topsang ham, har doim bila poylashib, yaxshi kunlarda, dard hasrat, g'am shodlik, eng bir ezgu kunlarda doimo abadiy birga bo'lishingizni Allohdan tilaymiz. Gulduros qarsalar ostida yoshlarimiz uchun. Bugungi chog' sizlar uchun. Hech qachon to'siq bo'lmasin yo'llaringizda. Jo'rabek baxt tilanganda oling doim baxtni. Omad tark etmasin xonadoningizda. Umringiz to'rt kabi shillab bo'lsin. Ustidagi kunlar kabi ochiqlar bo'lsin. Hamisha har doim baxtiravon bo'lsin. To'ylaringiz muborak, ayyom muborak. Bugun to'y tantana, yaxshi o'dim annana. To'y bahona do'stlarim. Diydor ko'rishdik yana. Diydordan ayrilmasin. Gulduros qarsak chalinglar azizlarim. Baxtli bo'ling. Akalarga ham kelin muborak bo'lsin. Kelinimizning onajonisi, adasiga ham azizlarim kuyov muborak bo'lsin, farzand to'ylari muborak bo'lsin. Har kimning ham sochlariga oq tushsin. To'ylar qilib yelkasidan tog' tushsin. Shu kunlarni ko'rmoqlikni Xudoyim har bir yaxshi bandasiga nasib etsin. Baxtli bo'ling. Marhamat, bugun oqshom kelinimizning yaqinlari yonida turasizlar. Kuyov bolamizning aziz insonlari yonida turasizlar. Chunki ikkalasiga faqat sizning mehringiz, sizning oqibatingiz va chiroyli muomalangiz lozim. Sevib, sevilib yashang. Sevgi, muhabbat sizlarni hech qachon tark etmasin. Kuyov bolamizning yaqinlariga kelin muborak bo'lsin azizlarim. Kelinimizning yaqinlariga kuyov muborak bo'lsin deymiz. Yaxshi kunlarni ko'ringlar. Nikoh to'yi umr to'yidir. O'lchanar u muhabbat bilan oshiqlarning sinov to'yidir. Sinalar u sadoqat bilan. Har doim chiroyga berilsin osmon. Hech bo'lmasin yomon kunlar boshingizning. To'yu tantanaga yetirsin Alloh. Eng bir yaxshi kunlarni bersin sizga. Birdan bir tilagim baxtli bo'linglar. Shirin hayot qurib, davron suringlar. Xalqimiz aytganidek, sevgida ayib yo'q. Shu xonadon to'lguncha farzand ko'ringlar. Pastdan chiqarib. Jo'rabek, ilohim baxtlarini ko'ring farzandlaringizni, yaxshi kunlarni ko'ringlar. Ezgu kunlardan hech ayrilmasin. Jo'rabek, hozir adangizdan telegramma kelibdi-da, shu telegramma orqali eshittirsak bo'ladi, maylimi? Jo'rabekni dadalari Rahmon akamiz yozib qo'yib, hozir yigitlarga mesaj kelibdi. Shu yigitlarni qo'lidan bizga oldilar telefon orqali. Rahmon akam. Endi bir daqiqa davrimizga diqqat qaratsanglar, Rahmon akamizning yuborgan xatlarini, ya'ni Telegram mesajlarini biz yodlab oldik, o'qib eshittiraman. Rasmlarni ozgina so'ngga qo'ysak bo'ladimi, Atam Production? Mayli do'stlar. O'g'lim assalomu alaykum debdilar. Jo'rabek dadangiz. Bolam yaxshi yuribsizlarmi? To'ying muborak bo'lsin. Yoningdagi yoring, sirdoshing, umr avvaji yoningdagi qo'ldoshing bilan baxtli bo'l. U bizga ham qiz, o'g'lim ham kelin bo'l. Shuna baxtinglarni ko'rib, farzand bersin sizlarga. Nevara chevara ko'rib, sizlarni suyib, farzandlaringizni suyish menga nasib aylasin dedilar Rahmon akamiz. Otasini bolasi desangiz o'zi tushunadi, chunki otasidek mard, har doim hamisha aqlli farzandi borligidan juda ham faxrlanaman debdilar. Bitta guldiroz qarsak chalinglar Rahmon akamizga. Do'stim, otang bor, omadingga baxting bor. Har doim suyangan tog'ing bor. Yoningda akang bor, suyangan eng bir azizlaring bor. To'ying muborak, kelin muborak bo'lsin. Aka assalomu alaykum, yanga assalomu alaykum. Sizlarga ham kuyov muborak bo'lsin. Aqlli, tarbiyali, qolaversa gapi so'zi yerida kuyov Alloh nasib qilgan ekan, baxtinglarni ko'rsin. Onangiz, otangiz har doim yaxshi kunlarni ko'rsin deya duo qilar ekan. Nevaradan chevara, kevaradan evara suyiladi. Kuyov muborak bo'lsin deymiz. Yanada to'ylar to'y bo'lsin deymiz. Qarsak chalamiz. Bitta duo qilasiz aka, yaxshi niyat ayting farzandlaringizga, iltimos. Marhamat. Subhan rabbika rabbil izzati amma yasifun va salamun alal mursalin valhamdulillahi rabbil alamin va rahmanir rahim. Allohu amin. Zaman nasib qilsin, olsun jo'rab. Nima deyaplar bo'lsa, niyatlarga yetsin. Shu to'ylarni hammamizga nasib qilsin. Og'aynilar, sizlardan kelinlarga Allohga shukr, rahmat aytib qolamiz. Nasib qilsa to'yimiz uzoqdan bo'laversin, harakatlarimiz uzoqdan bo'laversin. Nima deymiz, ikki yosh baxtli bo'lsin. Hamisha o'xshasin. Amin. Rabbina atina fid dunya hasanatan va oxirati va azoban va rahmatga amin. Alloh. Rahmat. Onajon, siz ham bitta yaxshi niyat aytasiz endi farzandlaringizga. Assalomu alaykum. To'yimizda qatnashgan barcha mehmonlarimiz va mezbonlarimiz. To'yimizga kelganlaringiz uchun katta rahmat. Qizim, sen ham Jo'rabek kuyov bilan baxtli bo'l. Qizim bilan baxtli bo'lsin, qizim singlim bilan. Kuyovim Allohdan baxtli bo'lsin. Rahmat, qarsak chalamiz. Aka, yana bir marotaba assalomu alaykum akajon. Kelin muborak bo'lsin aka. Mana shu ukalaringizni baxtini ko'rib yuring, halol topganlaringiz to'yga buyursin. Siz ham bitta yaxshi niyat qiling, baxtli bo'linglar deb boring kelindir kuyovimizga. Yaxshi kunlarni so'raymiz. Nasib Bu yo'lga geçin. Rahmat akajon, boshingiz omon bo'lsin. Ana endi to'yimiz davom etadi azizlar. Hammanglarni davramizni ozgina kengroq tushishlaringizni iltimos qilamiz. Yoshlarimiz uchun, faqat kelindir kuyovimiz uchun birinchi valsimiz. Undan keyin ikkinchi vals davramizda baxtli yoshlarimiz bo'lsa, Hammanglar uchun ijro etamiz. Betakror ovoz sohibi, xushovoz xonandamiz Shobahram Umbarovning ijrosida. Qalbimda gullar ochila boshlar, quvonchim ko'kka sochila boshlar. Chunki sen o'rasan mening yurtagim, xayollarim sensan. Tunlarim tunga aylana boshlar, ko'zingdan aslo oqmasin yoshlar. Umrimning bori, ko'nglimning zori, tanho o'zingsan jonim. Bor bo'lgim kelar orzularingda, bor bo'lgim kelar xayollaringda, sen bilan go'zal ertaklaringda Majnundek parvoz etsam deyman. Bor bo'lgim kelar orzularingda, bor bo'lgim kelar xayollaringda, sen bilan go'zal ertaklaringda Majnundek parvoz etsam deyman. Hey! Ana! To'ylar muborak bo'lsin. Sayra opa. Shirin so'zlaring ko'nglim erkalar, daryo ko'zlaring aqlimni olar. Hamma shartingga tayyorman, faqat sevaman desang jonim. Bor bo'lgim kelar orzularingda, bor bo'lgim kelar xayollaringda, sen bilan go'zal ertaklaringda Majnundek parvoz etsam deyman. Bor bo'lgim kelar orzularingda, bor bo'lgim kelar xayollaringda, sen bilan go'zal ertaklaringda Majnundek parvoz etsam deyman. Rahmat, to'ylar muborak bo'lsin. Qani endi hamma baxtli yoshlarimiz uchun vals. Rodimoy, Dilamon Otajonov. Ketamizning oshnani hurmat uchun qan bo'shashmas. Kuyov bolamizning oshnalari, kuyov jo'ralar uchun. Zina! Настал день, настал час, мысленно сказки следят нас. Вокруг родные друзья, и рядом ты, любовь моя. Позволяй себя прижать, свои песни назвать. Нам навевать, тебя любимая позвать. Ты снова моя любовь, моя невеста. Ведь ярче солнца для меня, для меня цветы. Ты меня люби, с тобой. Davramizni tark etmanglar. Qirolicham ko'chaga chiq, qirollarning qiroli keldi. Senga berib shirin va'dalar, seni olib ketgani keldim. Senga berib shirin va'dalar, seni olib ketgani keldim. Ishonmasang oynadan qara, obboda kelishlarim, qo'llarimni qandoq ko'radim, san tomonlab birlamoqqa, qo'shnilardan yig'machonim, serakalik chiroqda. Qirolicham ko'chaga chiq, qirollarning qiroli keldi. Senga berib shirin va'dalar, seni olib ketgani keldim. Qirolicham ko'chaga chiq, qirollarning qiroli keldi. Senga berib shirin va'dalar, seni olib ketgani keldim. Gullar to'shab sanat otardim, sani xursand qilmoqlik uchun solar sanar o'ylar topardim. Bo'lsang bu aylanardik, anhor bo'yi yulduz chalardim, Qo'shiqlar ko'rishtirardim eski shahar ko'chalarini. Qirolicham ko'chaga chiq, qirollarning qiroli keldi. Senga berib shirin va'dalar, seni olib ketgani keldim. Qirolicham ko'chaga chiq, qirollarning qiroli keldi. Senga berib shirin va'dalar, seni olib ketgani keldim. Qirolicham ko'chaga chiq, qirollarning qiroli keldi. Senga berib shirin va'dalar, seni olib ketgani keldim. Qirolicham ko'chaga chiq, qirollarning qiroli keldi. Senga berib shirin va'dalar, seni olib ketgani keldim. Qirolicham ko'chaga chiq, qirollarning qiroli keldi. Senga berib shirin va'dalar, seni olib ketgani keldim. Davom ettiramiz. Hey! Sağ bratishka, ovoz ettirsin. Hey, Vafo! Hadi yaxshi. Sochingni kesma, labingni bo'yama, hamma qarang'ida ko'rsin deganida nega asar tutmading? Sochingni hidlaganlarim qani, labingga termaganlarim qani? Bir kunda hammasidan ayrilding, ayrilding, to'g'rida bergan va'dalaring qani? Shahali bo'lib ketdi, to'yda chalmadim, Toshkentlarga ketdi. Endi dardimni aytayman, sevgili uyqusi qayerga ketarman? Ko'zni chalmadim, Hurmatli do'stlar, mana shu yerda ukamizdan ajoyib taronalar bo'ladi bugungi oqshom sovg'a tariqasida. Ajoyib kuy-ovolar bilan bugungi oqshomimiz davom ettiradilar. To'ylar muborak bo'lsin. To'ylar to'yga ulashsin, to'ylar muborak bo'lsin. Hey! Milliy kuy-ovolarimizdan. Keling ukajon. Keling ukajon. Keling. Res res bir bir. Спасибо, братишка, omadinglar bersin. Davom ettiramiz. Qani ketdi yakunlovchi kuy-navolar sizlar uchun. Aka, Xorazm navolari. Qani, ahey. Senga topildi jahon ikkida maydon, ey shohi parizo. Sog'i ishqi boshimga kulfat savdo, hava faryod. Bilmem sifat odam eding, nozi farida, ko'zlari shahlo. Ko'rdim mana bir parqishini, husniga shaydo. Rahmat. Gul otish marosimiga navbatni beramiz, marhamat. Turmushga chiqmagan qizlarimiz, bo'ydoq aka-ukalarimiz, marhamat, kelinlar kuyovimiz orqasida turasizlar. Kelinimiz bizni komanda bilan gulni otib borasiz, Xudo xolasa. 1 2 1 2 3. Hozir hazillashtirar kelin. Endi rost akamaga o'tib boradilar. 1 2 3. Endi urushmasdan, tortishmasdan to'g'rimiz do'stlar. Hammalaringiz o'ylangan ekanlar. Mana do'stimiz kelib aytib ayib deydi. Yo'q, mayli. Sevgani bilan baxtli bo'lsin, kim bo'lsa ham. 1 2 3 otar kelin gulni. To'ylar muborak bo'lsin, to'ylar to'yga ulashsin deymiz, rahmat. Спасибо, братишка. Hurmatli do'stlar, yakunlaychi bitta Katyusha bo'ladi. Undan keyin yor-yorlar satolar ustida kelinlar kuyovimizdan baxtli uzatib boramiz. Hey, hey! Yoshlarimizni ham to'ylarga uzatamiz. Baxtli bo'linglar, to'ylar muborak bo'lsin. Qo'shganingiz bilan qo'shib qabring. Ey! Qani ketdik. Evet.